tuzilishi, oformlenisi, bo'ladigan jarayon, kirish, chiqish ssenariy. Demak, bu shunday bo'ladiki, Qo'qon shahrida Navro'z bayrami tantanalari yoshlar bog'ida bo'lib o'tadi. Qo'qon shahar hokimi Ma'rufjon Usmonov mutasaddilarga 20 mart kuni bo'lib o'tadigan bayram sayli va konsert dasturini yuqori saviyada o'tkazish bo'yicha vazifalar belgilab berdi. Umuman olganda, bayram kunlari yoshlar bog'ida konsert dasturidan tashqari turli ommaviy ko'ngilochar tadbirlar o'tkazilishi belgilangan. Milliy hunarmandchilik mahsulotlari ko'rgazma savdosi, darbozlar tomoshalari, bahorgi taomlar degustatsiyasi, sport o'yinlari, viktorinalar o'tkaziladi. 21 mart kuni iftorlik vaqtida xalqqa osh berilishi ham rejalashtirilgan. Yoshlar bog'idagi attraksionlar ham bayram kunlari bolajonlarga oqshomga qadar xizmat qiladi. Ma'rufjon Usmonov tadbirlar o'tkaziladigan hudud va sahnani ko'zdan kechirib, Navro'z tantanalarini esda qolarli qilib o'tkazish yuzasidan ko'rsatmalar berdi. Rastanovkalarni qo'ydirib olasizlar o'zlaringiz. Qayta-qayta nima, kim qayta bo'ladi? Mana kollejlar qayta o'tadi. O'quv yurtlari keyin mahallalar qaysi mahalla qayta tushadi? Mana shu bu yoqdan bizda kirish bo'ladi. Eng asosiy narsa bu yoqdan kelish, mana bog'dan kelishguncha mana shu tomonlarni hammasini egalariga berasizlar.